O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar 43 mingdan oshdi. Bugun 4-sentyabr kuni O'zbekistonda 278 holatda kasallik qayd etildi. Jami kasallanish holatlari 43 mingdan oshdi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Shu bilan birga Toshkent shahrida 4, Toshkent viloyatida 1, jami 5 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etdi. Bugun koronavirus qayd etilganlar soni sog'ayganlar sonidan ko'p bo'ldi. Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent, Samarqand, Namangan, Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Farg'ona hamda Jizzax viloyatlarida jami 256 nafar bemor sog'aydi. Hozirda kasallik qayd etilgan jami 43075 nafar bemordan 40432 nafari sog'ayib, davolanish ko'rsatkichi 93% ni tashkil etmoqda. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan 2304 nafar bemordan 368 nafari og'ir, 179 nafari esa o'ta og'ir ahvolda. Qurbonning 5000 a'zosi qamoqdan qo'yib yuborildi. Ommaviy axborot vositalari. Komilov Afg'on inqirozi va O'zbekistonning Afg'onistonga nisbatan siyosati haqida gapirdi. Afg'oniston hukumati Talibonlarning radikal harakati bilan tuzilgan shartnomaga muvofiq 5000 ga yaqin mahbusni ozod qildi. Bu haqda bugun 3-sentyabr kuni mahalliy telekanallar xabar bergan. Telekanal ma'lumotlariga ko'ra, kelishuvda 5000 Talibonni ozod qilish ko'zda tutilgan. Biroq Afg'oniston hukumati boshqa davlatlar tomonidan qo'yilgan cheklovlar tufayli bir necha mahbusni ozod qila olmaydi. Gap 7 kishidan iborat bo'lgan toliblar guruhi haqida ketmoqda. Ularning ozod qilinishiga qarshi qator davlatlar, jumladan Fransiya va Avstraliya qarshi chiqmoqda. Biz diplomatik sa'y-harakatlarni amalga oshiryapmiz. To'g'ridan-to'g'ri muzokaralar erta boshlanishini kutayapmiz. Deydi telekanal Afg'oniston Milliy xavfsizlik kengashining rasmiy vakili Javid Faysalning so'zlarini keltiradi. Reuters axborot agentligi afg'on rasmiylariga tayanib, 7 nafar mahbus qamoqdan ozod qilinib, Qatarga yuborilishi haqida xabar qildi. Ularning ozod etilishini Taliban talab qilmoqda. Rasmiy shuningdek Afg'oniston hukumati delegatsiyasi shu hafta Qatar poytaxtidagi radikal harakat bilan muzokaralarga borishni rejalashtirgani haqida ma'lumotni tasdiqladi. Joriy yilning 29-fevral kuni Qatarning Doha shahrida Amerika Qo'shma Shtatlari va Taliban harakati o'rtasida tinchlik sulhi imzolandi. Imzolangan tinchlik shartnomasiga ko'ra, AQSh Afg'onistonda qo'shinlar sonini 135 kun ichida 12 mingdan 8600 kishiga kamaytirish majburiyatini oldi. Agar Taliban mamlakatda xudkushliklarni mutlaqo to'xtatsa, amerikaliklar o'z harbiylari va NATO kuchlarini 14 oy davomida olib chiqishda davom etadi. Ushbu harakatlar evaziga toliblar AQSh va boshqa davlatlarga hujum qilish uchun Afg'oniston hududidan foydalanishni to'xtatishi kerak. Kelishuvga ko'ra, afg'onlar aro maslahatlashuvlar 10 martda boshlanishi kerak. Ishonchni mustahkamlash choralari doirasida afg'onlar aro muzokaralar boshlangunga qadar 5000 ga yaqin toliblar va radikallar tomonidan ushlab turilgan 1000 ga yaqin odam ozod qilinishi shart edi. Bu Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining maxsus operatsiyasi edi. Atambayev qamalishiga sabab bo'lgan ish bo'yicha bayonot berdi. Bishkek sudi Atambayevga belgilangan jazoni kuchida qoldirdi. Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev qonundagi o'g'ri Aziz Batukayev jinoiy ishi bo'yicha bayonot berdi. U Batukayevning ozodlikka chiqarilishi 2010-yil 7-aprelda namoyishchilarga o'q uzishda ayblangan Janish Bakiyevni Qirg'izistonga ekstraditsiya qilish rejasining bir qismi bo'lganini ma'lum qildi. 2011-yildan men Qirg'iziston prezidenti sifatida jinoyatchi Janish Bakiyevni mamlakatga ekstraditsiya qilish uchun barcha choralarni ko'rdim. Batukayev ishining mohiyati shundaki, 2012-yilda Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi operatsiyasi natijasida Janish Bakiyev Qirg'izistonga keltirilishi kerak edi. Bu operatsiyani boshqarishni uning tashabbuskori bo'lgan
Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining o'sha vaqtdagi raisiga topshirgandim. Afsuski, xavfsizlik qo'mitasi operatsiyasi muvaffaqiyatsizlikka uchradi, degan Atambayev. Sobiq prezidentning ta'kidlashicha, na jinoiy ish materialida, na guvohlar ko'rsatmasida u tomonidan yo'l qo'yilgan korrupsiya holati yoki boshqa jinoiy harakat haqida bironta fakt yo'q. U shuning uchun sud ishi yopiq tarzda ko'rilgan va barcha haqiqatlar maxfiylashtirilgan deb hisoblayapti. Men qonxo'r jinoyatchining Qirg'izistonga olib kelinishi va javob berishi uchun Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi operatsiyasiga rozilik berganim ortidan 11 yilga qamalgan bo'lib qolyapman, deydi Atambayev. Uning arizasi 2020 yil 29 avgust sanasi. Atambayev o'sha vaqtdagi Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi raisi deb katta ehtimol bilan Shamil Ataxanovni nazarda tutyapti. 2012 yilda u Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi raisi lavozimini egallagan. Uning ko'rsatmasi esa Atambayevga qarshi ayblov xulosasining asosini tashkil qilgan. Ataxanov 2011 yil 5-dekabrdan 2012 yil 29-oktyabrgacha Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasini boshqargan. Keyin Ichki ishlar vazirligiga rahbarlik qilgan. Oradan 4 oy o'tib, 2013 yil fevralda Ichki ishlar vaziri lavozimidan ozod qilingan. Negaki uning nomzodi bosh vazir o'rinbosari lavozimiga tavsiya qilingan. Bir yil muqaddam ijtimoiy tarmoqlarda Atambayevga qarshi ochilgan jinoiy ish parchalari tarqalgandi. Unda Ataxanovning ko'rsatmasi ham bo'lgan. U o'z ko'rsatmasida Batukayevni ozod qilish bo'yicha ba'zi ma'lumotlarni keltirgan. O'sha hujjatlarga ko'ra Ataxanov o'ziga bir xorijiy jurnalist aloqaga chiqqanini, u Chechenistondagi obro'li shaxslar asli chechen bo'lgan Aziz Batukayevni ozodlikka chiqishini istayotganini, evaziga qochoq Janish Bakiyevni Qirg'izistonga topshirishni aytgan. Ataxanov Atambayev bilan uchrashgan va ushbu operatsiyani o'tkazishga rozilik olgan. Jinoyat olamida qonundagi o'g'ri unvonini olgan Aziz Batukayev 2006 yil 3 avgustda sud qarori bilan 16 yil 8 oyga qamalgandi. U jazoni qattiq tartibli koloniyada o'tashi va uning mol-mulki musodara qilinishi belgilangan. Batukayev 2005 yil Moldovanovka qishlog'idagi axloq tuzatish koloniyasidagi tartibsizliklar vaqtida Juqorg'i Kenesh deputati Tinichbek Aktambayev, jazoni o'tash bosh boshqarmasi boshlig'i Ikmatulla Polatov va parlamentning ikki xodimini o'ldirishga aloqadorlikda ayblangan. Batukayev jazoni Norindagi 4-chi sonli qamoqxonada o'tayotgan bo'lgan. 2013 yil bahorida u tibbiy asos bilan ozodlikka chiqarilgan. Unga saraton tashxisi qo'yilgan. U ozod qilingan kuni Qirg'izistonni tark etgan. Keyinroq Batukayevning tibbiy ma'lumotnomasi soxta ekani ma'lum bo'lgan. U o'ziga tayinlangan jazoning yarmini o'tab bo'lgandi. Oradan bir necha yil o'tib esa Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev shu ish ortidan 11 yil va 2 oyga qamaldi. Messi Barselonadan ketmaydi. Ispaniyaning Barselona klubi futbolchisi Lionel Messi jamoadan ketmasligi haqidagi qarorini e'lon qildi. Bu haqda 4 sentyabr kuni Sfera Sports portali xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, argentinalik futbolchining 4-sentyabr kuni ertalab otasi va agenti o'rtasida o'tkazilgan jamoadan ketishi masalasidagi suhbat yaxshi natija bermagan. Suhbat to'xtab qoldi, chunki futbol klubi rahbariyati Messidan shartnoma asosida 2021 yilgacha qolish yoki 700 million yevro tovon puli to'lashni talab qildi. Messi 25 avgust kuni Barselonadan ketish niyati borligini e'lon qilgandi. Ispaniya klubi rahbariyati ham bu ma'lumotni tasdiqlagandi. Keyinchalik argentinalik futbolchining Manchester City bosh murabbiyi Josep Guardiola bilan transfer borasidagi muzokaralari ma'lum bo'ldi. Manchester City Messi uchun 100 million yevro berishga tayyor edi.